İnsan dinini o'rganish kerak. İnsanga din kerak, insanga ma'rifat kerak, inson Rabbisini tanish kerak, inson halal haromni o'rganish kerak, lekin joyidan o'rganish kerak. Joyidan o'rganish kerak. Mu'tabar ulamolardan o'rganish kerak. Qayoqdagi internetlarga kirib olib, din internet sahifalaridan o'rganilmaydi. Din nihoyatda nozik. Ulamolar dini ta'lim olishlik borasida ustoz tanlashlikni tavsiya qilgan ekanlar. Ustoz tanlaganlaringda deyapti. Yoshi kattaroq, taqvoli, parhizgor bo'lgan ziyrak ustozni tanlanglar degan ekan. Ana shuning uchun dinni yaxshi bilgan mutaxassisdan din o'rganiladi. Internet sahifalaridan o'rganilmaydi din.